Hasanxon Ismoilxon o'g'li, ustoz ikki taloq qilingan bo'lsa qayta yashash joizmi? Taloq masalalari fiqhiy masalalar va o'zaro ikkita insonni o'rtasidagi masalalar bo'ladi. Bunaqangi masalalarni roviylarning gapi bilan qabul qilinmaydi deydi ulamolarimizni bu umumiy kelishgan gaplari. Ya'ni taloq masalasida xotin va er ishtirokida hal qilinadi buni. Çünkü siz iki taloq deb so'rayotganlarsa belki iki taloq bo'lmasligi ham mumkin. O'shaning uchun ham ulamolar aytadiki, iki taloq, uch taloq, bittada aytib qo'ydi, mundamdod deydi, nima qilamiz desa, aksar bunda ulamolarni ittifoqi borki, bunaqangi masalalarni dini mas'ul shaxsiyatlarga havola qilish kerak. Mana bizda asosan dini idoraga havola qilinadi. Uch taloq masalasiga o'xshagan gaplarni. Va qalbida fitnaga moyil bo'lgan odamlar bundan o'zlariga qandaydir bahona chiqarishga harakat qilishadi. Nima emish? Uch taloqni diniy idora so'rab qo'yavorarmish. Aslida unaqa emas. Sizga u uch taloq deb aytgan, diniy idoraga borsa, fatvo bo'limida mashhur ahli ilmlar o'tiribdi, ular ko'rib uni uch taloq emasligini topsa, aytadiki, "Yo, bunga mana qanaqangi yo'li bor, mana bu ishni qilasan, shu bilan nikohlanasan" deydi va boshqa yo'lini qiladi. Va bu joyda ham yana bir nozik masala bor. Biz Hanafi mazhabiga muqayyat insonlarmiz va boshqa mazhabning masalalarini olishlik ixtiyori diniy mas'ul insonlarda bo'ladi. Ya'ni bir insonni borib imomga boryapsiz, nikohlangani, nikohlayapti sizni, nikohi nikoh bo'lyaptimi? Ertaga o'rtangizda Alloh asrasin shunaqangi noma'qul gap bo'lib qolsa, shu masalalarni holatga qarab, mahalla, ijtimoiy kelib chiqish oilaviy sharoit, farzand, bolachaqa, qarindosh urug'larning holatiga qarab, boshqa mazhablar yoki zohiriylarning ba'zi qavullariga ko'ra sanadi bor, ilinsa bo'ladigan gaplarni olib nikohlash imkoniyati bor. Ko'chadagi hamma odamga emas bu imkoniyat. Buni o'sha mas'ul insonlarga imkoniyat bor shunaqangi. O'shaning uchun diniy idoraga jo'natiladi. Bu haligi uch taloqni so'raydigan joy deb diniy idoraga nisbatan kamsitadigan gaplarni gapiradigan odamlarga ovozga urish kerak buni. Noto'g'ri gap bu. Tushunarliga, demak ikki taloq masalasini ham o'tdi hozir yozib so'rayaptilar Hasanxon Ismoilxon o'g'li. Bu hozir shartda javob beriladigan narsa emas. Ikki taloq bo'lganini fiqhiy ma'nosi yashasa bo'ladi uch taloqqacha. Lekin o'shunaqangi taloq masalasini hal qilishlik er-xotin ishtirokida maxsus ahli ilmlar huzurida bo'ladi.